Assalomu alaykum. Men Asatoy Somay kanal a'zolari barchangizga xayrli bo'lsin. Biz videolarimizni boshladik Rossiya diyorida. Bu yerda mana bunaqa klubekani uchratdim. Alabada ekan. Juda ham zo'r solay ekan. Kotta-kotta solay ekan, lekin barglari kichkina bo'lar ekan mana. E'tibor bering. Mana gullaganiga e'tibor beringlar. Shodalar mana. Bitta shodadan mana shuncha gullabdi mana. 15 dakikacha gullabdi. E'tibor bersangizlar. Mana. Shunaqa zo'r gullar ekan. Alaba sorti deyilar ekan bu. O'zbekistonda ham alaba sortini ko'rganman. Bu yerda boshqacha bo'lar ekan. E'tibor bersangizlar. Mana gullaganiga qarang. Bitta sort, bitta shoxda shuncha hosil qilar ekan.